Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Iroqdan keyingi hayot. Amerika askarlari vatanga qaytmoqda. Sovet ittifoqiga yakun yasagan voqealar. Amerikaliklar nigohida. Anjelina Joli rejissyorligida yangi film. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz yana huzuringizda. Iroqda 9 yillik urushdan so'ng Amerikaning minglab harbiylari vatanga qaytmoqda. Bazalar yopiladi, qurol-yarog olib chiqiladi. Iroqda bir necha yuz murabbiy qoladi xolos. Zobitlar va mahalliy aholi missiya yakuni haqida nima deydi? Amerika ovozi Nosriya shahrida bo'lib vaziyat bilan tanishdi. 2011-yilning oxiriga borib, Iroq janubidagi mana bu harbiy bazada Amerika bayroqlari boshqa xilpiramaydi. Oradan qariyb 9 yil o'tib, zobitlar mamlakatni tark etmoqda. Serjant Batler Kendrik jang maydoniga boshidanoq safarbar etilgan. 2003-yil Iroqqa bostirib kirgan diviziya safida edi. Xizmatini o'tab bo'lib, Iroqqa yana bir necha bor qaytdi. So'nggi topshiriqni ham bajarib, endi Amerikaga, oilasi bag'riga qaytmoqchi. Qizim, rafiqam uyda kutishyapti meni. Tinch osoyishta hayotga qaytib, ular bilan bo'lay deyman. Urushni ko'rgan yarasiz qaytmaydi. Xunrezlik, zo'ravonlik, dahshatli xotiralar. Serjant Kendrik u bilan xizmat qilgan do'stlarini eslaydi. Komandiri mayor Jeyms Eyhern 2007-yilda bombadan halok bo'lgan. Qo'l bola portlovchi moslama bilan hujum qilishgan. O'sha kuni u bilan patrulga chiqmagandim. Savdoshlarim orasida eng qadrdon biz edik. Iroq urushidan 4400 amerikalik tobutda qaytdi. Jarohat olganlar minglab soni tashkil etadi. General Jeffrey Buchanan dediki, Iroq bugun nisbatan tinch. Kelajak bu xalqning o'z qo'lida. 8 yilni shu yerda o'tkazgan harbiy sifatida aytishim mumkinki, sa'y harakatlar bekorga ketmadi. Nimaning hisobiga erishganimizni ham unutmaymiz albatta. Nazarimda Iroq jamiyati oldida katta imkoniyatlar ochildi. Diktatura poyoniga yetdi. Mamlakat qay tomon yo'nalishi xalqning o'ziga havola. Iroq ahlini o'zidan so'rasangiz, urushda minglab fuqaro jon berganini alam, g'azab bilan tilga olishadi. Kiba Hishamning singlisi atigi 22 yoshda edi. Saddam Hussein paytida hayot og'ir edi deyishsa ham, men uchun buning farqi yo'q. Qancha yoshlar o'lib ketdi. Arzidimi shunga? Qani o'zgarish? Har kuni portlashlar ro'y beradi. 9 yillik jarohat osonlikcha bitmaydi. Amerika va Iroq xalqi bu borada bir fikrda. Shunday qilib, qariyb 9 yil oldin Iroqqa bostirib kirgan qo'shinlar endi mamlakatni tark etmoqda. Minglab askarlar ketib bo'ldi ham. Qolganlari uchun oxirgi muddat 31-dekabr. Janubda Nosriya shahri yaqinidagi Adir bazasi ular uchun oxirgi manzil. Yuk mashinalari va askarlar shu yerdan Kuvaytga jo'naydi. Bu yerdan katta-katta karvonlar o'tadi. Har birining qo'mondoni oldimizga kelib, hujjatlarni tekshirtiradi. Qog'ozlarni tasdiqlaymiz. Biror joy noto'g'ri bo'lsa, shu yerning o'zidayoq to'g'rilaymiz. Iroqni tark etayotganlar orasida harbiy bazalarda ishlagan yuzlab chet ellik mutaxassislar ham bor, masalan, Pokiston, Hindiston va Nepaldan. Yaqin-yaqingacha AQShning 12 ming askari borib kelib yurgan gavjum ko'chi bugun huvillab qolgan. Ammo ortda 200 million dollarga teng jihoz, asbob-uskuna, avtomobil va yuk tashuvchi mashinalar qolgan. Ularni Iroqdan olib chiqib, keyin yana AQShga olib ketish juda qimmatga tushadi, dedi podpolkovnik Charles Cramwell. Umuman qo'shinlarni muammosiz olib chiqayapmiz, dedi u. Mamlakatdan beshikast professional ravishda chiqib ketyapmiz. Shuning o'zi har qanday quroldan ustun.
Imom Ali o'tmishda AQSh qo'shinlarining eng yirik bazalardan biri edi. Nomi ham boshqa edi. Endi Iroq havo kuchlari ixtiyorida. Bundan farqli boshqa aksariyat sobiq bazalar bugun egasiz.